Мен дөньяны мақылдым, дөнья өзі бір кем болса. Qalbim tilka para bo'lar, onam ko'zidan ham bo'lsa. Men dunyoni nima qildim, dunyo o'zi bir kam bo'lsa. Qalbim tilka para bo'lar, onam ko'zidan ham bo'lsa. Ko'zlarimga qarab qoling, nima jon bolam desa. Otam davlatim, onam jannatim. Otam davlatim, onam jannatim. Jumlay jahonim ular, baxtu kamolim tilar. Jumlay jahonim ular, baxtu kamolim tilar. Assalomu alaykum, hurmatli azizlar. Biz posyolk Farhodga tashrif buyurganmiz. Farhod shaharchasiga. Bu yerda Ilhom akamizni 63 payg'ambar yoshlari bilan tabriklaymiz. Qolaversa turmush o'rtoqlari marhabo xolamizga ham ajoyib sovg'alarimiz bor, gullarimiz bor. Barcha sovg'alar qizlari Dilafruz opam Rossiyadan, shu yerdagi farzandlari Dilora opam, Ilhor akam, Aziz akam, nabiralari Akbar, Dinara va barcha nabiralar nomidan xursand qilamiz. Assalomu alaykum, hurmatli xonimlar va janoblar, barchangizga xayrli kech. Barchangizni mana shunday fayzli dargohda ko'rib turganimizdan, diydor ko'rishganimizdan bag'oyatda xursandmiz. Bandamiz albatta va hurmat va ehtirom bilan bugun kechamizning sababchisi bo'lgan Ilhom akam bilan davraga taklif qilindim. Albatta, bundiroz qatsaklasa biz o'zimiz. Assalomu alaykum, Ilhom aka. Tavallud ayyomlar muborak bo'lsin. Tug'ilgan kunlaringiz, 63 yoshlaringiz, payg'ambar yoshlari deyishadi. Payg'ambar yoshlari sizga muborak bo'lsin. Qolaversa marhaba xolam ham shu yerga taklif qilsam bo'ladimi? Assalomu alaykum. Marhaba xola. Oilangiz ustuni bo'lgan Shangan tog'ingiz, turmush o'rtog'ingiz tavallud ayyomlar sizga ham muborak bo'lsin. Birgalikda albatta birinchi galda birgalikda qo'shiq qaray. Birgalikda chiroyli munosabatlar qaray. Ilhom aka bugun sizga olis o'lkalardan, Rossiya diyorlaridan mehribon qizingiz Dilafruz opamga alangali salomlar, sog'inchli salomlar yuboradi. Qolaversa shu yerdagi farzandlaringiz Dilora opam, Ilhom aka, Aziz aka nomlaridan nabiralaringiz Akobir, Dinara, qolaversa barcha nabiralaringiz nomidan birinchi galda albatta siz uchun ajoyib sovg'amiz bor. Marhamat, dunyodagi eng aziz kitob bo'lgan, musulmon xalqi uchun, musulmon ahli uchun eng aziz ne'matlardan bo'lgan albatta Qur'oni Karim, joy namoz tasbihlar bor. Bulduroq qatsaklar bilan qabul qilib olasiz albatta. Albatta hali bu hammasi emas. Barcha farzandlar, nabiralar nomidan siz uchun yana bir ajoyib sovg'amiz bor. Marhamat, guldiroz qatsaklar sadosi ostida ajoyib bo'lgan tilla uzuklar aynan siz uchun taqib qo'yadilar. Ilhom aka mana shu farzandlar adovdan tushmagan hech qachon nabiralarni huzur halovatini ko'rib turing. Albatta hali bu hammasi emas. Mayli, olib keling, olib keling. Chapon kiyib qo'yib olib. Chapon kiygunga qadar man marhabo opamga yuzlanmoqchiman. Marhabo xola, kecha farzandlaringiz bilan gaplashdim. Dilafruz opa, Dilora opa, barchalari aytdilarki, oilamiz ustuni bo'lgan qiblagohimiz, madaniy zulfiqorimizni davraga chaqirsangiz, otajonimiz yonlarida farishta misol ayol bo'ladi. Bizlarni dunyoga keltirgan, bizlarni voyaga yetkazgan, eng yoshlik umrini, navqiron umrini bizga bag'ishlayotgan onajonimiz bo'ladilar. Onajonimizga shunaqa chiroyli guldastalar olib boring. Nimagaki bizlarni onajonimiz juda-juda chiroyli ayollar, juda mehribon ayollar. Mayli, yuzlarida ajib bordi. Sochlarini oq oralagandi. Lekin biz uchun dunyodagi eng chiroyli va eng mehribon ayol onajonimizga ajoyib guldastalar olib kelasiz deganlar, guldiroz qatsaklasin albatta.
چپ بولن کی کوتی بولن عجیب بگن لحظه‌لر، اونو تلمس لحظه‌لر، بایدم لر ببوره گوزن، سوگو سلامت بوله خلق و خمس ایم از سندر چی جنب بود عجیب سوگمز با اکوبر جان، دینار آویلر، بچه نبیلت نامدن سندر چون بر اومد یه ایستالی که خوله دیگن اینه سندر سوره قدیس شرگن عجیب خاطره بلد بلدراز قدسگلر بلندر گلید البته البته خالی مخمسی ماس حالا کل میانسون نقطه از آلتین دستی بولد نمگه که بر بردن میخوان فضل ریز اتوانه مزگه انچه لردن بر ایتا اولمه یوگین گفتر مز با خلب مزد یورگ مزد سخلا گرگین گفتر مز با شلرن یوزم بیرم مز اویلم مز استونو قبله گاخ مز پدر بزرگوار مزگه اویلم مز فرشتسی فرشتسی بولگن میخوان مز جنت مکان مز آن جان مزگه شنو اوکب یتکیز پیسنز ویلت ماس میگندلد البته مایلسیز ایتخامه که من خب اوکب مایلسیز فضلانیز اینه سیزدار چون دلیت خوالد نوکب یتکیز پیمان تنلار اخلمه بیدار بولگنم من اوچون کوینب زار زار بولگنم حیات تشمیشیدن آزار کنگنم اتم نه اونم نه اسفگن الله اولندین بارلگی دولتم، تختم قوانچم، شادلگیم این عالی بختم یرگمده کتارم خج قلش اختم اتم نه اونم نه اسفگن الله شایترم تونکون خزمتم قلی یوزدارن سلبان غنیمت بلی صالح فرزند بولم دواسن آلی اتم نه آنم نسرگن الله گوخده کچ گرسم کزداری گریان باشمده بولده پروانه خرمان فرزندم تنچ میدم اویلیده خمان اتم نه آنم نسرگن الله دیم آشنده جب بگه ساته داده بچه فرزندن نامنا قبول خلا بولستیز قلن باش موسا گل درست کسی گردن گردن جناب بگوار اجایی بگن خوزن چلیگلال بایرم در مباری بوز البته تغول گای کنده اجایی بگن تورت در نستگی شم را نفلم ازک یخش تلگلال از گونیه در تون ازک نمده کنده با پاله دوشته با بیست درشون اجایی بگن تورت مز خم با ما اوستو تبگن شم را نیو خود برمان اینده برگلیکده یخش تلگلال از گونیه در تون ازک خدا خوخ لسه کلگوسی یه تغول گای کنده از گیچه اویل اگم بچه یخش تلگلال از گیتشی بیرستی گ رحمت اجایب بگن خوستن چلگلر بایدم لر ببوری بسن ساغ و سلامت بولین البته اینده من خورمد و احترام لر این خواهم من سیزگه میکرافون ده بیرم من اوزنر آلستنده بولشنرگه خرمستن سن خوبصان کلشگه اولینگه دلاف رزو باندرگه شویدنگه بر برمان میخربان فرزرلر ایزگه خوله گلسن نبیرلر ایزگه سیزده یم یخش تلگلر ایز گونیدر بسن بجام کل سیزده ایشتم اسمت خمد واقعی بود راستی هم تایی گلی کورمگم رحمت بولارم جا نیوره لارم جا شهر بسه بولارم نیوره لارم این کمه بس
Malish bilan ikkomizda yashsa, men dunyoga eng xursand bobo, eng xursand ota bo'lgan bo'lardim. Hammasiga katta rahmat. Hurmat qilganlaringiz uchun katta rahmat. Sizlarga ham xudo rahmat. Rahmat, marhamat, marhamat, qolib qana mikol yashgan g'alabalar. Aul yurdi nomi tengsiz. Hamma sog salomat bo'lsin, yara era dinu tinch bo'lsin, sog qarindosh yurtimiz sizni bilsin. Sog bo'lsin, balaqcha qasrlar. Ballarimga sog'liq tilayman. Umri uzoq bo'lsin. Ular ham kelinli nevaralar, evaralar. Rahmat. Rahmat, bitta gulduroz qarsanglar, rahmat, yaxshi tilaklaringiz sizga ham tabayon hamroh bo'lib yursin. Albatta endi shunday chiroyli bayramona damlarni davom ettiraylik-u, bayram bayramda bo'lishi uchun yaxshi qo'shiq qo'yaylik-u, o'yin kulgi qilaylik. 63 payg'ambar yoshlari bayramlarga ulansin. Marhamat, yurakda o'tiborlarni barchani davra markaziga taklif etamiz. Keldagi navbatda chiroyli qo'shiq va chiroyli raqsga beramiz. Marhamat, bir joyda.
Albatta yana bir bor tavallud ayyomlar tug'ilgan kunlarga xursandchiliklar muborak bo'lsin, sog' va salomat bo'ling. Albatta endi shunday chiroyli bayramini davom etayotgan damlarda yana davom ettiraylik. Bu professional fotografdan iltimos qilardim, chiroyli rasmlarga olib qo'ysinlar. Ham estalikka qoladi, qolaversa tarix sarvarashlariga muhrlab qo'yamiz. Marhamat, hammamiz yaqinroq turib olamiz, chiroyli qilib estalik uchun rasmlarga tushib olamiz. Barcha yig'ilgan mehmonlarga oqshomingiz xayrli bo'lsin. Rahmat barchaga.